bizga qo'shilib. Nima bo'pti? Zvezda bo'lsa. O, sen o'sha xalq tanidi. Sen ustiga hech kim kulmaydi. Buni ustidan kular bu hal Bokira davla yo'q. Bokira? Chichkimni qistatma, chichkimni qistatma, Bokira mokira qilib. Men etsa bo'ladi Bokira deb. Men etsa bo'ladi Bokira deb. Bokiralar davlati ham qolmadi o'zi. Men balki bitta men qoldim deb o'ylayman. Shu Bokira erkak bo'lib. Bitta men qoldim. O, tentak. Ha. Bu qiz bola. O'g'il bola deganim yo'q men. Bitta. Qanaqa ko'rsam ay davlab oyoq mufotganini. Kallamachi ego ola. To'xta. Davlab. Ey jallab. Ey to'xta, ey hamma joy ko'rmay. Necha marta aziz? Yana 2 marta tursin xatiyabi mayli. Voy jalab! Man jalab 10 marta topdim oyog'ini kallasiga skayp bos. Seni og'zing o'rganib qolganda. O'ynash oyog'imni tegmadim. Hamma ekran. Mana Victoria's Secret, buna Calvin Klein. O! 5x qo'yildi. Og'alar 5x uvol bo'lmasin men efirimda. Kimni efirida xor bo'ptilsa az efirda. 5x turinglar do'stlar, 5x'da. Bormi, nima bor? 5x turinglar 5x'ga. 5x'ga kim bor? Bila hech kim yo'qmi? 5x. Ket. O'y Karimjon aka, Mirkomil aka. Bu juda ismingiz qiyin ekan aka. Voy, hech kim yo'q. Like do'stlar. Like, og'alar. Hamma ekan.